Buronda ketyapmiz mana. Maska taqib olaylik, shunga ham gapirishmasin. Karantin paytida biz maska yurishibdi-kun. Maska taqmadim. Bo'lora. Qo'rg'on tepa. Tepa qo'rg'on. Istiqlol. Islom olib ket videoga. Ay. Huy etasan. Blogerlarimiz deb ketaverasan. Buni hech yot joyi yo'q. Hozir navrat blogerlarda. Nomi ulug'. Mana hamma yoq yopiq. Mashinalar yo'q. Feroz dedi ona. Salqinda o'z videoga tushdi. Sharqon soyini ko'rganlar ham bor. Ko'rmaganlar ham bor. Bog'da ichib karantin olib hech kim yo'q. Shohlik foto. Islom yangi o'yingohlar kelib qolganmi? Sen chaur men rasmga tushmayman Islom. Bilsam bular yo'q. Ariyo. Salqinligini qarang, mazza bo'lib qoldi. O'yingohlarni qaranglar. Salqinda yuncha. Wi-Fi hamma yo'q bor ekan. Bo'ldimi?
suvlarni qaranglar. Vashe maza joylar. Majnuntol. Shu bilan mana video nihoyasiga yetdi. Hurmat tepaliklar. Ko'rib kanalga a'zo bo'lib like bosasizlar degan umiddaman. Kommentariyaga yozinglar yana xayrlarni videoga olib YouTube yuklashim. Mayli, hamma yomon. Ishlarga rivoj.